Ushbu serial O'zbekiston xalq yozuvchisi Tohir Malikning Alvido bolalik qissasi motivlari asosida suratga olindi. Malham qidirib oldingizga kelgandim. Alloh shifo bersin. Dardini bergan, shifosini ham beradi. Ha, noinsof! Insofingga qurt tushgur! Noinsof! Ey, ertalabdan nimalarni jabrayapsan? Zekirsan. Oy! Voy, tinchlikmi nima bo'ldi? Kim bu? Kim bu? Yamimni shunashim boshladi. O'zi birinchi boshladi. Et turqiy qursan. O'zi esa qaroma. Qarayni ko'rmay bu yerda. Yo'qol bu yerdan. Hayot faqat shu tez-tezlaring, yo bo'lmasam seni o'sha chiqchiqlaringdan iborat emas-ku. Hayot bu oila qurish, bola tarbiya qilishdan iborat. Benim Salim yaqinda oyoqqa turib ketadi. Bunga ishonaman. Qachon turmushga chiqasiz, ona qizim? Mana sovchilar unisi keldi, bunisi keldi qaytardingiz. Kechagi sovchilar menga juda ma'qul keldi. Kelisin. Seni ko'rmoqchi, men emas. Meni nimamni ko'rishadi, oyi? Oddiy odamman-ku. Bo'ldi endi, asabimga tegma. Bunaqa qiliqlaring mana bu yerimga keldi. O'qish, ish o'z yo'liga. Birinchi navbatda oila qurib, farzandli bo'lishing kerak. Birinchi navbatda. Keyin ishing bo'laveradi. Oyjon, gaplaringiz hammasi to'g'ri. Bularni birinchi marta eshitmayapman-ku. Ertaga sovchilaringiz kelsin. Ko'rishsin. Tanlov ularniki. Senga mana shunaqangi gaplar bo'lsa bo'ldi. Ertaga sovchilar keladi deb qo'ng'iroq qilsam, seni muhim majlising yo bo'lmasa bir joyda ishing chiqib qoladi. Har doimgidek. Shunaqami? Xo'p, oyi, kelishsin, kelishsin. Ay, shunaqa ekanda. Qara, ertaga sovchilar keladi. Kechga qolmagin. Soat nechida kelar ekan, aytmadingiz-ku? To'rlarda. Uf. Charas. Go'zal qiz.
Mehmon. O mehmon. Ha tong otib ketdi-yu, turing. Mehmon. Turing ey mehmon. Tong otib ketdi. A? Turing, turing. Shohjahon. Shohjahon. O Shohjahon. Ha, keni o'g'itmabsan-u. Ha, mehmon, yaxshi dam oldingizmi? Rahmat, yaxshi. Ha, ertalab quyosh chiqishini tomosha qilmoqchi edingiz. Uxlab qolman. Yo'l charchog'i bostida. Ha, mayli bolam, bo'ladi. Yuz qo'lingizni yuving. Boring. Birgalashib nonushta qilamiz. Xo'p, bo'ladi. O'zim qo'yaman. Ukam tashqariga chiqib ketgan ekan. Ha, tushunarli. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Rahmat bolam. Assalomu alaykum. Rahmat bolam. Va alaykum assalom. Qalay, yaxshi dam oldingizmi? Ha, rahmat. Sizga aytgan malhamim tayyor bo'ldi. Hozir nabiram yurakka darmon beruvchi damlama uchun ildizni yanchayapti. Agar do'stingiz uni ixlos bilan ichsa, inshaalloh tez orada tuzalib ketadi. Rahmat sizga. Ha, salomat bo'ling. Endi yuring, birgalashib nonushta qilamiz. Yuring, qani? Xo'p, yuring. Yuring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kim? Rahmat. Qani, dasturxonga qarang. Xo'p. Qani, choyga qarang. Xo'p bo'ladi. Juda yaxshi. Barakalla Sanjar. Bu yog'iga endi ovqatlanish ratsioniga alohida e'tibor berasan. To'yimli, vitaminlarga boy mahsulotlarni iste'mol qilasan, bolam. Xayolingda-chi, faqat yaxshi fikrlar, chiroyli narsalar haqida o'ylagin. Seni kelasi hafta bundan ham yaxshi kayfiyatda ko'rish istayman. Ishga chiqmoqchiman. Bola jonim, hali bunga erta. Uyda yotaveramanmi? Zerikib ketdim. Zerikkan bo'lsang, kitob o'qi. Yaxshi film tomosha qil. Ammo hozircha ko'chaga chiqishlarni o'ylamagin, xo'p? Yaxshi qolgin. Yaxshi o'tir. Алло. Алло, Izzat aka? Hammasi joyida. Xavf ortda qolganmi? Ha, shunday desa ham bo'ladi aka. Ammo bu
nazoratni susaytirish kerak degani emas. Ertaga uni mayor bilan suhbatga olib borsam bo'ladimi? Albatta, albatta bo'ladi. Xo'p, rahmat. Keyin yana gaplashamiz. Bemalol, bemalol. Rahmat. Xo'p, xayr, salomat bo'ling. Yaxshiliklarda ko'rishaylik. Rahmat sizga, sog' bo'ling. Opa, yuring, sizni kuzatib qo'yaman. Xo'p, rahmat. Hey. Azimxonova o'zgarib qolganmi, sezdingmi? Ha, nimasini aytasan? Muomlasi ham o'zgarib qopti. Zaharxon dedi-yu. Hey, bir gap aytsam hech kimga aytmaysanmi? Yo'q, aytaver. O'tgan kuni Asror ikkalamizni ko'rib, o'zini qo'yarga joy topolmay qoldi. Aytgancha, menga qara, rostdan ham shu Asrorni yaxshi ko'rasanmi? G'alati bola-yu. Nimasi g'alati? Binoyday bola. Kelishgan. Uni ustiga aloch. Yuragingni urgan shunaqami? Qo'y senchi, men uni akamdek hurmat qilaman. Baribir yaxshi ko'rasan. Endi menga ruxsat. Bugun Toshkentga qaytishim kerak. Qaytmasam bo'lmaydi. Ha, mayli. Balki o'g'lim do'stingizni bu yerga olib kelarsiz. Manimcha kelishga rozi bo'lmaydi u. Mayli. Yana bilmadim. Unda men bergan malhamni men aytgandek surtasiz. Xo'p, bo'ladi. Agar kelasi haftaga vaqt topsangiz, yana bir kelsangiz, yana malhamni tayyorlab qo'yaman. Bo'ldi. Bir yigitdan iltimos qilgandim, lekin kerakli giyohni negadir keltira olmadi. Xo'p, bo'ladi. Xo'p. Harakat qilaman. Ha, unda Xudo xolasa ixlos bilan surtsa, inshaalloh tez orada tuzalib, oyoqqa turib ketadi. Xudo xolasa. Mayli. Tan sıhhatli xotirjamlikni ato etsin. Allohu akbar. Alo. Assalomu alaykum. Sizga bir yangilik bor. Tezda keling. Xo'p. Xo'p, xo'p. Thank you.
Yeah. Yeah. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Salomatmisiz? Yaxshi kelyapsizmi? Tuzimisiz, rahmat. Birikti bollar kiruvdi, chiqarib yubordim. Ha. Xo'p, ko'zimni ochib qo'ydingiz-da. Rahmat sizga. Menga qanaqa yangiliklar bor? Xullas, ana u o'tirgan odamning ismi Sobit. Qaysi? Ana u. Martalay bilan apoq-chapoq edi. Ha. Pivoxonaga kelishi bilan sizga qo'ng'iroq qildim. Ko'nglim sezib turibdi. U nimanidir biladi. Shunday deng. Ha. Sizni xotirangiz yaxshiga o'xshaydi. Eslab ko'ringchi, o'sha kuni Keldiyorov Mirtillayev o'tirgan stolga keldimi yoki Mirtillayev Keldiyorov o'tirgan stolga keldimi? Bolalar ho, ana burchakda o'tirishgandi. Janjal ham shu yerda bo'ldi. Rahmatli Mirtillayev ularni oldiga o'zi borgan ekanda, ha shekilli. Shunaqami? Uni shu bolalar o'ldirganligi rostmi? Kim aytdi sizga? Hayronman. Odamlar og'zida duv-duv gap. Qotillarni ushlabdi deb hamma gapirib yuribdi. Til besoyakda. Endi yana bir eslangchi. Mirtillayev kalta yegandan keyin yana pivoxonaga kelgan ekan-a? Kim bilan o'tirgan edi? Uni ham suhbatini ko'rsangiz taniysizmi yoki yo'qmi? Taniyman, taniyman. Sizga kerak bo'lsa taniyman. Ha. Xo'sh. Bu odam keyin ham keldimi pivoxonaga? Yo'q. Pivo bo'ladi-yu. Kelmaydimi katta aka? A? Aniq esimda. O'sha kuni anovi Sobit degani Mirqosim bilan birga o'tirgandi. Ha. Xo'p. Menga holroq joy beringda. Ana bu odamni hali chaqirib berarsiz. Ha. Xo'p. Ehtiyot bo'ling, yana pivoxonaga ovoza bo'lib ketmasin. Yo'q, hammasi hammasi imijimda. Biz ham tushunamiz, bilasiz-ku. Ishingiz nozikligini bilamiz. Qani, yuring. Ichkarida joy bor. Qishlog'imizni qarang. Ob-havoni, manzaralarni qarang. Tog'larni, havosini aytmaysizmi? Ayniqsa, havosini aytmaysizmi? Insonni bag'ri tili ochiladi. Ana u qushlarni qarang. Oh, ana. Bobojon. Osmon. Mana buni ayam berib yubordi. Mehmonga. Bo'pti. Xo'p, bolam. Bo'pti, bora qol. Bu mozor bosdi. Xo'p. Siz ham shunaqangi yaxshi to'liq yetishsin. Rahmat. Bu bizning qishlog'ini suvga qorilgan non juda ham shirin bo'ladi. Uydagilarga olib boring. Albatta yetkazaman. Iloji bo'lsa ularni bu yerga olib keling. Xo'p, bo'ladi. Qarang, qanday bahavo joylar. Mayli. Manzaralarni qarang. O'zingiz ehtiyot qiling. Xo'p, bo'ladi. Rahmat. Mehmon, eson-omon yetib oling. Sog' bo'ling. Rahmat. Xo'p. Alloh sizga shifo bersin. Xo'p, bo'ladi. Shifo bersin. Alloh shifo bersin. Qani, keling, keling. Yaxshi joymi? Ha. Kelaveringchi. Kiring, kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, keling. O'tiring, o'tiring.
Keling, qara o'tiring. Mana akaxon, sizga suv. O'tiring. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzimisiz? Xo'sh. Bular Sobitboy. Birga bo'lganlar, ana u rahmatli bilan. Kim o'ldirgan ekan? O'sha xoromlar o'ldirgan ekanmi? Hammasini umrini qamoqda chirtish kerak. Undan avval qotillarni tutish kerak. Yo'q. Hali tutmadinglarmi? Tutmadik. Shuning uchun siz bilan gaplashib olishimiz kerak. Aka, xizmatchilik men. Bemalol, boraveray. Sizlar bemalol. Xo'p. Xo'p, rahmat. Xo'p. Men kim o'ldirganini ko'rganim yo'q. Ko'rsam aytardim. Urgan bolalarni taniysizmi? Kelib turishardi. Bu yoqqa. Boyni boylarida. Shunda mashinasi bor. Mirtillayevnichi. Uni tanirmidingiz? U ham ko'rib turardi. Ilgari birga ishlaganmiz u bilan. Kelib qolganda bundoq o'tirib, ulfatchilik qilardik. Ko'p ishlarmidi? Uchta ichardi shunda. U yog'ini eplolmaydi, chunki quvg'i boshroq. Siz hozir qayerda ishlaysiz? Maktabda qorovulman. Sexdan nimaga ketdingiz? Mana shu sabab bo'ldi-da, aka. O'sha kuni Mirtillayevning puli ko'p ekan, sezganmidingiz? Puli ko'pligini bilmayman. Lekin dasturxon chiroyli tuzatilgan, 3-4 ta bolalarni mehmon qilyotgandi. Siz nima uchun birga ketmadingiz? Men endi shuncha rohati jon pivani tashlab ketamanmi? O'sha xurmachasiga chiqqunicha ichdi. Keyin ketdi. Endi xotini yo'q. Bolalari yolg'iz. Ertaroq borish kerak. Men uyga ertaroq borganim bilan odam keldimi? It keldimi? Hech kim ishi yo'q xullas. Mana shu yer yopilguncha ulfatchilik qilib, keyin ketamiz. Bolalardan kaltak yegandan keyin alami qo'zib ko'p ichib yubormadimi? Aytdim-ku, 3-tadan ortig'ini eplolmaydi. Bu qurg'ur hammani ham xurmachasiga sig'avermaydi, aka. Tushunarli. Bolalar uni jig'iga tegishdimi o'shanda? Nimaga turib bordi ularni oldiga? Bolalar haligi bir narsalar deb aljirab o'tirishuvdi. Aniq esimda yo'q. Nimadir deb bittasini so'kdi. Keyin urishdi. Pivoxonani boshiga ko'tarishib, qiychu xullas harom dedimi? Onasini so'kdimi ish qilib? Onasini so'kkandan keyin o'zingiz bilasiz. Xohlaganini qiladi-da, aka. Keyin nima bo'ldi? Keyin bir hosil turdi. Ana uzun sochlikka bir narsa dedi. Keyin ana uni urib qoldi, ta'sir tusir. Xullas. Urganini ko'rganim yo'q-u, lekin bir-biri bilan ajratishib, tort qilib, bir nimalar bo'layotganini ko'rdim. Bolalar chiqib ketishayotganda indashmadimi? Indashdi. So'kishdi. Onasi ham qolmadi, xolasi ham qolmadi. Xullas. Hali kuningni ko'rasan. Chiqib kutib turamiz deyishmadimi?
Yok. Ona kadim hadi. Kutupramız değil mi hadi? Ha. Ana uzun saç. Urug'ini quritaman qora yaloq deganini eshitdim. Mirtillay bolani tanir ekanmi o'zi? Shogird ekanmi, shu yonida yuradigan xullas katta odamlarni oldida yuradigan bolalar emasmi bular? İşçilerini miyesimabdi. Keyin mir hosil uni bir şapalak uruvargen eken. Benimce şunu alamada yürgen boza gereydi. Bala hareketkenden ki Mirtillayev nima dedi? Bu haramlarını adam bolu çıkayın dedi. Lekin doğru gap ne etti? Onu gapiga men ham qo'shilaman. Başka hiç nesi demedi mi? Yok. Keyin eski ama gelimiz yok. Gapirgan bilen faydası var mı? Biz gapiraveramiz. Ular o'z bilganini qiladi baribir. Anhor bo'yidagi janjalni siz ko'rmadingizmi? Yok. Agar mabodo ularni ushlasangiz, hammasini jazoga torting. Hammasini. Kerak bo'lsa, Anhor oldiga olib chiqib, sharmanda qiling hammasini. Ayash kerak emas ularni. Sizga katta rahmat, sog' bo'ling. Bo'ldimi? Xo'p, kerak bo'lsam chaqirarsak. Majida bo'laman. Har kuni. Kalon fo qalaysiz? Rahmat. O'z yaxshi keldingizmi? Yaxshi, yaxshi. Ana bu yigit. Mendan piva so'ragan. U ham bormidi? Bu yigit yo'q edi. Keyin paydo bo'ldi. Qamoqdan yaqinda qutulib chiqibdi. Menga chaqirib bering. Hozir. Xo'p. Men bilan birga o'tirgan bolalar bilan gaplashdim. Ulardan xavotir olmasligan bo'ladi. Mayda bezorlar, ko'cha bolalari. Kunduzi avtobusda ishlashar ekan. Men o'yladim, o'sha kuni bu yerda bo'lmaganlari aniq. I aytishlari bo'yicha to'yda bo'lishgan o'sha kuni. Lekin Qamar degan bir boladan shubham bor. O'tirib chiqqan ekan. Atrofida bolalar bor, bitta ikkita manga qayishmadi. Lekin devni kuchi bor ekan unda. Karatega ham usta ekan, meni ham kuchim yetmadi. Keyin bir bolani Anhor yoqasida 2 marta ko'rdim. Sal g'alatiroqmi? Lekin Qamardan uni tanir ekan. Bugun yetaklab olib ketdi. Shu to'dani o'rganish kerak. Nima uchun unaqa deyapsan? Buyoqqa jim kelib, jim ketar ekan ular. Faqat shu uchunmi? Shugina emas. Qamariddin men bilan yakka-yakka chiqdi. I mandey bezor do'st ularga kerak emas.
Ularga nimaga ma'qul kelmadim, hayronman. Eski hunarini yig'ishtirgan bo'lsa-chi. Unda atrofiga nimaga mana bu bekorchi bolalarni to'plab yuribdi. Eski hunarlarni yig'ishtirganiga men ishona olmayman. Menga ruxsat bermagani menimcha uning ehtiyotkorligidan. Nimadan ehtiyot bo'lyapti? Nimadan cho'chiyapti? Kisavurlar noz qilib o'tirishmadi. Va meni saflarga qo'shishga tayyor. Sababini bilasanmi? Sababi Qamariddin kattaroq ish qilsa kerak. Yoki u ishboshi emas. Shunchaki ijrochi. Atrofdagi bolalarchi? Ularni bilmadim. Mayda kisavur ko'cha bolalari. Buni o'ylab ham ko'rmadim hattoki. Umuman fikrlaringda jon bor uka. Kisavurlar o'tirib chiqqanmi? Yo'q. Qamariddinning ehtiyotkorligining sababi avvalambor shu. U qamoqda xo'p pishgan. Kisavurlaring hali g'or. Qamariddin chindan ham sirli odamga o'xshaydi. Atrofdagi bolalar bilan qiziqib ko'rish kerak. Tushunarli. Birontasining ismini bilolmadingmi? Kisavurlar bittasini tanisharkan. Ismini Salim deyishdi. Bokschi bo'l ekan. Yoshi nechida? Yo, so'ramabman. Bo'lsa shu 15-16 yosh. Ha, o'g'irlar. Guruhlar orasida raqobat sezilmadimi? Yo'q. Hammasi o'zicha tinch. Mana shularning hammasi senga qiziq tuyulmadimi? Hammasi o'z ishi bilan ovora. Bir-biriga xalaqit bermagandan keyin bilmadim. Katta o'ylayapsan. Katta baliq borligini bilishadi bular. Katta baliq katta ishlarni mo'ljal qilgan. Shu sababli kichkinalar tinch. Kattasi kim? Shuni aniqlash kerak. Mirtalayevni shu katta baliq o'ldirgan deysizmi? Yo'q. Ular bunaqa oddiy odamlarga tegishmaydi. Lekin qotillar shular atrofidagilar bo'lishi mumkin. Agar bu yerda zerikmagan bo'lsang, yana 3-4 kun shu yerda aralashib yurgan. Tushunarli. Endi chiqib, pivoxona xo'jayinini chaqirib yubor. Hoppala. Demak, bugungi yangi mavzuyimiz elektronik dissotsiyalanish nazariyasi. Bu nazariyaga 1887-yilda Svander Arrhenius asos solgan. Dissotsiyalanish nazariyasida o'zidan qo'shimcha saqlaydigan moddalarni aniqlaydi. Assalomu alaykum, kechirasiz, Hakim va Dilfuzani mumkinmi so'rab kelishim? Yo'q, dars paytida mumkin emas. Eshikni yoping. Hozir chiqmaydi, eshikni yoping. Men u ayolga tushuntirdim, lekin uzoqdan kelgan ekan. Ko'rmasam bo'lmaydi deb turib oldi. Kim ekan u? Birov kelishi kerakmi-da? Bilmayman. Shunaqa qilasizlar-da. Mayli, bora qol. Faqat tezroq kelgin. Xo'p. Thank you.
Dilfuza. Yapraver. Sancar keldi, yorib kepti. Ushla mana buni. Tez-tez choyni opkir. Opkira qo'y. Siz o'ylamang. Hammasini o'zim hal qilaman. İkinci raqamdagi bola. İshonchingiz komilmi? Ha, xuddi o'zi. Yaxshi. Kecha nima bo'ldi? O'g'irlikka tushdik Qamar bilan. Yaxshi soqqa bo'ldi. E shu ishlaringni qo'ymadlaringda. Meni orzularim juda ham ko'p. Yaxshi, eshitamiz. Otamni baxtli qilishni. Keyin yaqinlarim doimo yonimda bo'lishini. Xo'sh, Mama Yusupov. İçkarda qanday gaplar bo'ldi?